Ka'ba haqida 10 ta fakt. Yer yuzida musulmonlar uchun Makka mukarramadan muqaddasroq joy bo'lmasa kerak. Bu shahar sayyoramizdagi Alloh nazari tushgan joylar ichida yagonadir. Har kuni 24 soat davomida minglab insonlar Ka'bani tavof qiladilar. U Al-Haram masjidi markazida joylashgan. Uning surati ko'pchilikning uyini bezab turadi. Millionlab namozxonlar Ka'ba tomonga yuzlangan holda har kuni 5 mahal namoz o'qiydilar. Ka'ba Makka shahrining markazidadir. Bu kub shaklidagi inshoot dunyoda musulmonlar eng ko'p tashrif buyuradigan masjidda joylashgan. U qora mato bilan qoplangan bo'lib, ushbu videolavhada sizga Ka'ba haqidagi qadimgi va bugungi kundagi bir qancha siz bilmagan ma'lumotlarni taqdim etmoqchimiz. Ka'ba o'z tarixi davomida bir necha marta qayta qurilgan. Hozirgi kundagi Ka'ba Ibrohim va Ismoil payg'ambarlar tomonidan qurilgani emas. Turli davrlarda Ka'bani tabiiy ofatlar va odamlar tomonidan buzilgani sabab qayta qurishga to'g'ri kelgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam payg'ambarlik maqomiga erishmaslaridan avval arab qabilalari o'rtasidagi Ka'ba devorlarini qanday qurish borasida tortishuvlar va qonli kurashlarga barham berganlar. Shu vaqtdan buyon Ka'ba har asrda qayta ta'mirlangan. So'nggi ta'mirlash ishlari 1996-yilda olib borilgan. Bunda bir qancha g'ishtlarni almashtirish, tom qismi va asosini yaxshilash ishlari olib borilgan. Bu ta'mir ishlari inshaalloh bir necha asrga yetishi aytilgan. Ka'baning ikki eshigi va derazasi bo'lgan. Uning devorlari turli ranglarga bo'yalgan. Uzoq muddat davomida Ka'baning kirish va chiqish eshiklari derazasi bo'lgan. Bugungi kunda esa uning faqatgina bir eshigi qoldirilgan. Bundan tashqari biz Ka'bani qora mato kisvaga o'ralgan holda ko'rishga ko'nikib qolganmiz. Dastlabki vaqtlarda Ka'ba devorlari qizil, yashil va oq ranglarga bo'yalgan. Abbosiylar davrida esa qora matoga o'rash an'anaga aylangan. Bugungi kunga qadar Ka'baning kaliti Makka urug'laridan birining qo'lida saqlanadi. Makka shahri zabt etilgach, ziyoratchilarning kirishga erkinlik yaratiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning topshiriqlariga ko'ra, Ka'ba kalitini saqlash uchun Makkaning Banu Shu'ayb qabilasidan Usmon ibn Talhaga berilgan. Bugungi kunga qadar xalifalar, podshohlar, amirlar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning xohishlariga qarshi bormasdan Ka'baga kirish uchun ushbu oiladan ruxsat so'raydilar. Ka'ba barcha uchun ochiq bo'lgan. Ka'ba yaqin-yaqinlarga qadar haftada 2 kun barcha uchun ochiq bo'lgan. Bu amaliyot ziyoratchilar sonining ortishi sababli imkonsiz bo'lib qolmoqda. Hozirgi kunda Ka'ba eshiklari yiliga 2 marta ochiladi. Bunda ham faqatgina maxsus mehmonlar uchungina ochiladi. Ka'ba atrofida suzib aylanish mumkin bo'lgan. Ka'ba Makka shahridagi vodiyning eng past nuqtasida joylashgan bo'lib, uning atrofini tog'lar o'rab turadi. Suv toshqinini oldini olish tizimi o'rnatilganiga qadar Makkada suv toshqinlari kuzatilgan. Ka'ba yarmigacha suv ostida qolgan paytlar ham bo'lgan. Bu esa ziyoratchilarni tavof qilishdan to'xtata olmagan. Bu holat endilikda kuzatilmaydi. Ka'ba ichida turib istagan tomonga qarab namoz o'qish mumkin. Ka'ba ichida oq marmardan ishlangan devor va oq marmardan qilingan yerdan boshqa narsa yo'q. Ikki Ka'ba mavjud. Ka'baning yuqorisida osmonda Ka'ba bor. Unga faqatgina farishtalar ibodat uchun tashrif buyuradilar. U Al-Baytul Ma'mur deb ataladi. U haqda Qur'oni Karimda ma'lumot keltirilgan va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam gapirib o'tganlar. Bu haqda Miroj voqeasida aytilgan. Tafsiri Ibn Kasirda kelishicha, Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan hadis sharifda Rasulullah sallallohu alayhi va sallam Baytul Ma'murning 7-chi osmonda ekani va uni har kuni 70 ming farishta tavof qilib, unga qarab namoz o'qishini aytib, o'sha farishtalarning navbati hech qachon qaytib kelmasligining xabarini bergan ekanlar. Qora tosh bir vaqtlar sindirilgan. Qora toshning qanday qilib kumush quti ichiga o'rnatilgani haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? O'rta asrlarda tosh Karmat sektasi vakillari tomonidan o'g'irlab ketilgan. Ular 10 minglab ziyoratchilarni o'ldirganlar va jasadlarni Zamzam qudug'iga tashlaganlar. Ularning o'zlari 22 yildan keyin toshni joyiga olib kelib qo'yganlar. Biroq
u singan holda qaytarilgan. Kumush g'ilof esa toshni butun holatda tutib turadi. Hijr Ismoil nomi bilan mashhur Ka'ba to'g'ri burchak shaklida qurilgan va bir tomoni yarim aylana shaklida bo'lgan. Qurayshliklar islomdan avval Ka'bani qayta qurishga kirishgan va unga faqat halol mablag'ni sarflashni maqsad qilganlar. Butun boshli Makka aholisi Ka'bani avvalgi kattalikda qurish uchun shuncha miqdorda mablag' topa olmaganlar va Hijr Ismoil alohida qolib ketgan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam umrlarini oxirida Ka'bani tiklashni niyat qilganlar, biroq bunga ulgura olmaganlar. Agar ziyoratchi Hijr Ismoil devori ichida namoz o'qisa, bunda uning ibodati Ka'ba ichida o'qilgani kabi o'tadi. Musulmonlar Ka'baga ham, qora toshga ham ibodat qilmaydilar. Ko'pchilik nimaga musulmonlar Ka'baga sig'inadilar? Chindan ham musulmonlar qora toshga sig'inadilarmi degan savollarni beradi. Musulmonlar Ka'baga ham, qora toshga ham sig'inmaydilar. Qora tosh tavof qayerdan boshlanishini bildirib turadi. Ka'ba esa musulmonlarga qaysi tarafga qarab ibodat qilish kerakligini ko'rsatib turadi. Umar roziyallohu anhu, men sening oddiy tosh ekanligingni bilaman. Sen foyda ham, zarar ham keltira olmaysan. Agar men Muhammad sallallohu alayhi va sallamni qora toshni o'pganini o'z ko'zim bilan ko'rmaganimda, buni hech qachon qilmas edim, deydi Imom Buxoriy rivoyati. Umar roziyallohu anhu haj ziyoratini payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qanday amalga oshirgan bo'lsalar, shunday amalga oshirgan. Ka'ba tarixi shunchaki tariximizdan hikoya emas. Bu uy barcha musulmonlar qayerda bo'lmasin, muhim joy hisoblanadi. Har bir musulmon har kuni 5 mahal namoz o'qiganda tanasi bilan Ka'ba tomonga kamida 5 marta yuzlanadi. Bu esa musulmonlarning ibodatda ham, amallarda ham yakdil ekanini anglatadi.